Assalomu alaykum akalar, ukalar, salomatmisizlar? Mana bugun 2024 yil 29 sentyabr kuni Surxondaryo Dino mashina bozoriga keldik. Mana sizlarga hozir 100% sotilgan qaytgan mashinalarning narxlari bilan qo'ldan kelgancha tanishtirib o'tamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta like, podpiska bosib bizni qo'llab-quvvatlab turing. Keyingi video roliklarimizni o'tkazib yubormaysizlar. Qani bo'lmasa biz boshladik video roliklarni tomosha qiling. Aka sotildimi, qaytdimi? Sotildi aka. Sotildimi? Nechiga? 66. 66-dan. Yili nechi? 2008-yil. 68 millionga sotilibdi Nexia 1 akalar. Aka sotildimi, qaytdimi? Sotildi. Sotildimi? Nechiga? 75. Yili nechi? 19. 16 toza. 16-dan. 2016-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Sotilibdi akalar, mana 75 million bo'ldi. Jiguli sotildimi? Muzikan o'chib turibdi. Muzikan sotildimi? Nechiga? 59 ga. Bir yora motorni 18. Ha, вообще tuning qilingan ekan, 59 millionga sotildi. Aka sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan? 123. 123 dan, ha? Yili nechi? 17. 17-chi yil. Qancha yurgan? 280. Telefon nomeri ayting. 90lik. 90lik. 644. 644. 67. 64. 67. 67. Akalar mana. Largusga qiziqadiganlar uchun bemalol telefon qilishlaring mumkin. Eko sotildimi, qaytdimi? Sotildimi? Qanchaga? 28. 28 million. Yili nechi? 2003-yil 28 millionga sotilib Tico. Aka Spark sotildimi, qaytdimi? Nechiga? 71. 71 yili nechi? 12. 12-yilda ishlab chiqarilgan 71 millionga sotilibdi. Bugun sotilgan mashinalar juda ham ko'p. Matizni so'rashga harakat qilamiz egasidan. Aka sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan? 42 dan qaytdi. 42 dan qaytdi. 42 million. Yili nechi? 12 aka. 12. Telefon nomeri ayting. 97 193 97 193 37 77. Rahmat aka. Jarqo'rg'onda Matiz ekan. Telefon qilasizlar akalar. Sotildimi, qaytdimi? Nechiga? 78. Yili nechi? 20-ga 21-chi yil 78 millionga Damas sotilibdi akalar. Aka sotildimi, qaytdimi? Aka oldim aka. Nechiga? 115. 115 million, ha? 19. 165 yurgan. Ha, yili nechi? 19. 19, ha? Rossiyadagilarga salom deng aka. Aha. Rahmat aka, bozor zo'r bo'lyapti. Bo'ldi, bo'ldi. Akal mana sotilgan. Ko'p mashinalar sotilibdi kan bugun. Aka sotildimi, qaytdimi? To'xtang. Ha, chit qo'qlama. Sotilibdi, ko'p mashinalar bugun sotilibdi. Aka sotildimi, qaytdimi? Qanchadan? Nechi? 67. Telefon nomeri ayting. 94 516. 94 516. 66 31. 66 31. Yili nechi? 9. Rahmat aka. Aka nomer qanday? Mayli, uzr aka. Ayo, yo'llar o'p terlagan. Bo'ldi, bo'ldi. Telefon nomeri sotiboring. Aka Spark sotildimi, qaytdimi? Qaytardim. Nechidan? 70 dan. Yili nechi? 15 yil. 15 dan. Telefon nomeri ayting. 90 97 lik. 97 lik. 224 0004. Rahmat. Sotildi. Aka sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan? 50 dan. Yili nechi? 52. 52. Telefon nomeri ayting. 94 lik. 613 67 00.
Akalar, vabshi mashinalar tez-tez chiqib ketayotgani uchun so'rashga ulgurmayapmiz. Xato kamchiliklar uchun uzr. Qolganlarni iloji bo'lsa telefon nomerini so'rashga harakat qilamiz. Telefon qilib so'rab olasizlar. Aka, sotildimi, qaytdimi? Sotildi. Nechiga? 55. Yili necha? 14. 14-yil X2 55 millionga sotilibdi, akalar, mana. Mumkin. Aka, sotildimi, qaytdimi? Sotildi. Nechiga? 82. 82? Yili necha? 19. Rahmat, aka. 19 yili 82 millionga sotilibdi, akalar. Aka, sotildimi, qaytdimi? Sotildi. Nechiga? 52ga. Yili necha? 2009. Rahmat, aka. Aka, Matiz sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan? 51. Telefon nomeri ayting. 99dek. 577. 6875. Yili necha? 12 kondisioner benzin. Hamma, bo'ldi. Kondisioner benzin, hamma gazlar bor ekan. Nexia 1 ni so'rashga harakat qilaman. Aka, sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan? 32. 37. Yili necha? 18. Telefon nomeri ayting. 97 lik 870 850 70 11 01 Rahmat aka. Bir tashqariga chiqsadi, ikkita mashina bor, ikkita qo'yar. Buni sotdingizmi, qaytdimi? Qaytdi bu ham. Nechidan? 49 48 bo'ladi. Telefon nomeri ayting. 99 99 lik 1550 542 1550 ga. Bu nima mashina bu? 1555. 1555. Nima mashina? Lada Priora. Lada Priora. Mayli, mayli. Akalar, mana telefon qilsangiz, Lada Priora ga qiziqadiganlar uchun. Yo'lat sotildimi, qaytdimi? To'xtang, video oldi dedi. Nechidan? 24. Telefon nomeri ayting. 99 lik 542 1555. Nechinchi yil? 2007. 2007-chi yil. Akalar, telefon qilsangiz mumkin. Вообще bu bozor olishga juda ham noqulay bo'ladi. Mashina ko'p chiqqan, hammasi sotilgan, qaytgan. Olish juda ham neudobni bo'lyapti. Yanagi video roliklar yaxshi qilamiz. Aka, sotildimi, qaytdimi? Nechidan? 90. Yili necha? 13. 13a? 90 dan qaytdi. Telefon nomeri ayting. 94lik. 94lik? 207. 207. 0809. 08. 09. 09. Rahmat, aka. Akalar, mana telefon qilsangiz ko'p bo'ldi. Sotildimi, qaytdimi? Sotildi, aka. Nechiga? 53.5. 53.5, ha? Yili necha? 2008-yil 53.5 millionga X2 sotilibdi, aka. Aka, Damas sotildimi, qaytdimi? Sotildi. Nechiga? 105.5 millionga sotilibdi. Akalar, Damas yangi. Largus sotildimi, qaytdimi? Qaytdi, aka. Nechidan? 80 dan qaytdi. 80 dan. Yili necha? 13. Telefon nomeri ayting. 99 lik 126 36 33 mashinalarga ha o'lim nazar deysiz chiqayib. Aka, Cobalt sotildimi, qaytdimi? Sotdingizmi? Yili necha? 14. Nechiga sotdingiz? 112 million. 2014-yil 112 millionga sotilibdi. Aka, sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan? 65. 160. Yili necha? 2014. Telefon nomeri ayting. 91 lik. 97. Necha? 97. 97. 91 91. Rahmat, aka. Akalar, mana telefon qilishlaring mumkin.
10X. 165 dan qaytib. Sotildimi, qaytdimi? Sotildi, 140. 140? Yili necha? 2049. Rahmat aka. 2019-yil 140 millionga sotilibdi Cobalt. Nexia 2-ni so'rashga harakat qilamiz. Aka, sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan? 45 dan. 45? Yili necha? 10. Telefon nomeri ayting. 93 763 766 6888 68-88, rahmat aka. Aka, sotildimi, qaytdimi? Qaytibdi aka, aytgisi ham kelmadi. Sotilmagandan keyin nastirna bo'lmaydi, aytgisi kelmaydi-da. Aka, sotildimi, qaytdimi? Muzika o'sha aka. Ha? Qaytdi. Nechidan? 128 yildan. Yili necha? 20 aka, 20 oxiri. Telefon nomeri ayting. 90lik. 377. 77888. Rahmat aka. Akalar, Cobalt kerak bo'lsa, telefon qilishingiz mumkin. Aka, sotildimi, qaytdimi? Sotildi. Yili necha? Yili 2007. Necha pulga sotdi? 86. 86 millionga. Rahmat aka. 2007-yil 86 millionga sotilibdi Lacetti. Aka, sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan? 19. 19. Yili necha? 19. 19, ha? Telefon nomeri ayting. 99-156 91-13. Qaysi kanal? Olim Nazarov. Rahmat aka. Mana shunaqa chiroyli aytsa bo'ladi-ku. Bir xilda aytgisi ham kelmaydi. Aka, sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan? 60. Telefon nomeri ayting. To'xtang. Ha, mayli, qo'ygisi kelmadi. Aka, sotildimi, qaytdimi? Qaytdi aka. Nechidan? 31 dan qaytdi. Yili necha? 2000. Telefon nomeri ayting. 93lik. 93lik. 799-29-01. 799-29-01. 01. Rahmat aka. Aka, sotildimi, qaytdimi? 100 millionga beradi, 70 boshidan qolgan bir oyga. 100 millionga beradi. Yili necha? 13, 3-chi foizda bitta kirlovda pitnodi. Aha, rahmat aka. 100 millionga berilibdi 13-chi yil. 30 million keyin beriladi degan. Lekin 13 ekan. Assalomu alaykum, bu. Sotildimi, qaytdimi? Qaytdi tashdan. Nechidan? 125 dan qaytdi. Yili necha? 20-chi yil. 20-chi. Telefon nomeri ayting, bu. 99lik. 99lik. 606. 606. 11-12. 11-12, ha? Rahmat, bu. Bu yerga chiqadimi? YouTube ga chiqadi, ha. Mayli, rahmat do'st. Mayli. Qaror qo'y. Mana. Nima edi? Ha, bajar. Aka, sotildimi, qaytdimi? Sotildi. Nechiga? 71 millionga. Yili necha? 16. Rahmat aka. 71 millionga Nexia 3 16-chi yilda ishlab chiqarilgan. Aka, sotildimi, qaytdimi? Qaytdi aka. Nechidan? Faqat variant. Faqat variantda necha so'radi? 40. Yili necha buni? 98. 98-chi yilda 40 million so'rayaptimi? Telefon nomeri ayting. 77lik. 77lik. 477. 477. 0888. Necha? 0888. 0888. Qayerda mashinasi? Oltinsoy. Oltinsoyda mashinasi. Akalar, telefon qilsangiz, 40 millionga variantga so'rayapti faqat. Gentran so'rashga harakat qilamiz egasidan. Aka, sotildimi, qaytdimi? Qaytdi, qaytdi. Nechidan? Necha? 92. 92. Yili necha? 2014. 80,000 metani bor, mana 2014. Ikkita eshita nima bor? Kraskasi. Kraskasi bor. Telefon nomeri ayting. 91. 91. 515 25 59. 515 25 59. 25 59, ha? Qayerda mashinasi? Uzundi mashina. Qancha yurgan? 3 kurik bo'ldi, aka. 3 kurik bo'ldi. Rahmat aka. Akalar, mana
Gentra'ni yana so'rashga harakat qildim. Aka sotildimi, qaytdimi? 46 dan qaytdi. 146 ha? Yili nechchi? 23. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 550 25 24 ha? Rahmat aka. Gentra mana akalar, telefon qilishlaring mumkin. Aka sotildimi, qaytdimi? Sotildimi? Nechchiga? 70. 170 ha? Yangimi? Besprobek. Rahmat aka. Besprobek 170 million. Cobalt yangi. Aka sotildimi, qaytdimi? Qaytdi aka. Nechidan? 105 dan. 105 dan. Yili nechchi? 13. Telefon nomeri ayting. 91lik 981 nechchi? 4-9. Rahmat aka. Mana akalar shoshilayotganimiz sababi mana mashinalar shunaqangi ko'p kelyapti, ularni vaqtini olsak to'g'risi noto'g'ri tushunyapti. Bir xil signal bosib qolyapti, videoni to'xtatib qo'yapmiz. Sizlar bilmaysizlar, kadr ortida qolyaptida ular. Ana shuning uchun videolarni kamchiliklarini o'zlaring aybga buyurmaysizlar. Aka Matiz sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. 35 dan. Yili nechchi? 2011. Telefon nomeri ayting. 90lik 519 77 79 77 79 ha? Rahmat. Qancha yurgan? Yo'l ham ketgan ham. 320 yurgan ekan. Aytsam demayapti bir xil. Aka Nexia sotildimi, qaytdimi? Sotildi aka. Nechiga? 72ga. 72 millionga. Yili nechchi? 2007. 2007-yil 72 million ha? Rahmat aka. Promo aka? Yo'q, promo emas. Video chiqqan. Aka sotildimi, qaytdimi? Qaytdi aka. Nechidan? 56. 56 dan. Yili nechchi? 12. Telefon nomeri ayting. 99lik 73 77 97. Rahmat aka. Yana Nexia birni so'raymiz egasidan. Aka sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan? 47 dan qaytdi. 47 million. Yili nechchi? 2005. Telefon nomeringizni ayting aka. 94lik 027 3034. 97 94lik 027 3034. Rahmat aka. Sog' bo'ling. Nomerdan tez-tez aytaveradi. Aka Tiko sotildimi, qaytdimi? Sotildimi? Nechiga? 16.5 million. Yili nechchi? 99. 99-yil 16.5 millionga Tiko sotilibdi akalar. Mayli, aytgisi kelmaganlarga mayli, indamaymiz. Matizni egasidan so'rashga harakat qilamiz. Aka sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan? 37-dan. 37-dan. Yili nechchi? 2009. Telefon nomeri ayting. 90lik 569 35 02. Qancha yurgan? 150. 150 yurgan. Rahmat aka. Aka sotildimi, qaytdimi? Sotildimi? 72? 72. 70 ga sotilib, yilini ham so'rashga ulgurmadi. Aka sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan? 40. Telefon nomeri ayting, to'xtang. Telefon nomeri ayting. 93lik? Telefonim yo'q. Ha, telefon yo'qmi? Ha, mayli. Aka sotildimi, qaytdimi? Oldiga. Nechiga? 45ga. 45ga. Yili nechchi? 2007. Rahmat aka. 45ga sotdi. 45. Ha. 2007 dedi.
mana akalar sotilgan qaytganlarni olayotgan paytimiz mana bir akamiz bizgina ham qo'yib yuboring degani uchun mana olyapmiz orasiga. Oppoq rangda Cobalt mashinasi. Aka, assalomu alaykum. Mashina yili nechchi? 2020. 2020-yil-a? Mexanika nechinchi pozitsiya bu? 2 mahalliy, kanselni mana sotdim. Kanselni hamma narsasi bor. 2-chi pozitsiya? Nechi pul deyapsiz? 145 deyapti. 145 deyapsiz, savdo bo'ldimi yo'qmi? 8 savdo bo'ldi. Bermadingiz-a? Nechi bo'lsa berasiz? Endi shu 40 dan biron so'm o'tib beramiz. 40 dan birinisi o'tib berasiz-a? Mana, qayerda mashinasi? Shera bu. Qancha yurgan? 72 ming. 100 mi? Yo'q, 72 ming o'zi. 72 ming o'zi yurgan ekan. Halol-a? Halol turadi. Kraskasi qanday? 1 ton cho'l. Ustasini olib ko'rsataveradi-a? Sherobodda mashinasi. Telefon nomeringizni ayting. 88-lik. 800 nechi? 47. 50-01. 50-01. Rahmat aka mana. Oppoq rangda Cobalt 2020-yil ekan. 140 dan bir narsa o'tib bera olaman deyapti. Yana ham kelishasizlar telefon nomeriga telefon qilib. Sherobodda mashinasi. Aka sotildimi qaytdimi? Qaytdi. Nechidan? 75dan. 175 ha? Yili nechi? 22. 22. Telefon nomeringizni ayting aka. 97-lik. 699. 70-04. 70-04 ha? Rahmat aka. Assalomu alaykum Ishon bova. Mashina sotildimi qaytdimi? Mashina yo'q hali. Savdo bo'lib turibdi aka. Nechi? 2015-yil aka. Nechi pul deyapsiz? Bu 65 pulsa beramiz. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat aka. 65 pulsa beramiz deyapti. Cobalt'ni so'rashga qaytdim. Assalomu alaykum. Cobalt sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan? 36. Yili nechi? 2020, 10-oy chiqqan. 2020 10-oy chiqqan, 36 milliondan qaytibdi. Telefon nomeri ayting. Nechi? 93. 93. 078. 078. 83-82. 83-82. Qancha yurgan? 62 ming. Aha. 62 ming yurgan ekan. Aha. Rahmat aka. Eskimda tegizlarga joyim. Nechta ekkini so'rashga harakat qilamiz aytsa egalaridan. Aytib kelmadi, mana nechta birni so'rashga harakat qilaman. Assalomu alaykum. Aka sotildimi, qaytdimi? Oldigim. Nechiga? 54. 54 ga. Yili nechi? 2005. 2005. 54 millionga olinibdi Nexia 1 akalar. Jiguli. Aytib kelmadi. Gentra so'rashga harakat qilaman. Aka sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan? 152dan. 152? Yili nechi? 23. Telefon nomeri ayting, to'xtang. To'xtang. 88 lik. 101. 101. 75-97. 75-97. Rahmat aka. Manaqa shunaqa vaziyat. Kimdir aytgisi keladi, kimdir aytgisi kelmaydi. Faqat sizlar video rolikka like'ni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar, bo'ldi. Boshqasini eplab ketamiz sekin-sekin. Akamizdan o'z Matiz'ni so'rashga harakat qilamiz. Aka sotildimi, qaytdimi? Nechidan? 55 dan qaytdi. Yili nechi? 17. 17. Telefon nomeringizni ayting aka. 97. 97. 698. 698. 96. 698. 96. 96. Qayerda mashinasi? Jarqo'rg'on aka. Telefon qilasizlar. Matiz. Aka sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan? 40. 40 dan ha? Yili nechi? 2009. 2009-yil Nexia 2. Telefon nomeri ayting. 88. 88. 551. 551. 0011. 0011. 40. 40 milliondan qaytdi. Nexia 2 aka. Cobalt вообще. Assalomu alaykum. Sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan? 102dan. 107. Yili nechi? 14. 14. Telefon nomeringizni ayting aka. Yo'q, shartlamasan. Rahmat. Akalar, mana 12-sini so'rashga harakat qilamiz egalaridan. Assalomu alaykum. Sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan?
195 telefon nomeringizni ayting. 97 244 necha? 94 99. Rahmat o'g'lim. Onix. Monza ekan, Monza. Monza bilan Onix bir xil. Damas sotildimi, qaytdimi? Sotildi. Nechiga? 79. 79. Yili necha? 12. Rahmat aka. Kreskas toza ekan. Ha? Necha dedi? 7000. Aka sotildimi, qaytdimi? Nechidan? 21 yil. 21 yil. Telefon nomerini aytsam deyman.